Xorijga borish va qaytish uchun sizlarga arzon va ishonchli avtoservis xizmatlarini taklif etamiz. Uz Avtotrans servis mas'uliyati cheklangan jamiyati avtobuslarda sizni manzilingizga xavfsiz va muammosiz yetkazib beradi. Siz uchun barcha qulayliklar, yumshoq o'rindiqlar, konditsioner va yoritish lampalari ham bor. Murojaat uchun 8965 172 0909, 8965 172 0808 raqamlariga hoziroq murojaat qilib, bilet zakaz qilishingiz mumkin. Them, them, them.